O'zbek milliy kurashi dunyoga yuz tutmoqda. Bugungi kunda mamlakatimizda milliy kurashimizni yanada rivojlantirish va uni xalqaro olimpiya o'yinlari dasturiga kiritish borasida muhim va dadil qadamlar tashlanmoqda. Surxondaryoda ham mazkur yo'nalishda tizimli ishlar olib borilib, kurash bo'yicha mustahkam sport bazasi yaratilyapti. Hozirgi lavhamizda shu haqda so'z yuritiladi. Yurtimiz azaldan kuragi yerga tegmagan pahlavon kurashchilari bilan dunyoga mashhur. Hozirda ham ularning davomchilari kurashning sir-sinoatlarini o'rganib, yuqori marralarni zabt etmoqda. Yosh umidli sportchilarni qo'llab-quvvatlashda sohaga aloqador tashkilotlarning hamkorlikdagi ishlari muhim sanalmoqda. Surxondaryoda hozirgi vaqtda kurash bilan shug'ullanuvchilar soni 5000 nafarga yetgan. Ularning aksariyati vohadagi sport maktablari to'garaklariga qamrab olingan. Aytish kerakki, yoshlarga kurashning sir-asrorlarini o'rgatish hamda ularning musobaqalardagi chiqishlarini to'g'ri baholashda murabbiy hamda hakamlardan yuqori tajriba talab etiladi. Shu bois viloyat kurash federatsiyasi tomonidan ularning malakalarini oshirish bo'yicha hamkorlikdagi o'quv seminarlar ham tashkil etilyapti. Surxondaryo viloyat kurash federatsiyasining bugungi kundagi ishlari 2022 yil juda yaxshi muvaffaqiyatli bizga yil bo'ldi. Respublika chempionatida sovrindor chempion polvonlarimiz ko'p bo'ldi. Bundan tashqari uning natijasi jahon chempionati, Osiyo chempionati, Osiyo kubok musobaqalarida juda yaxshi qatnashdik. Mana bu yerda jahon chempionatida 5 ta surxondaryolik sportchimiz 2 ta oltin, 3 ta kumush medali bilan sovrindor bo'lib keldi bizning polvonlarimiz. Osiyo chempionatida 2 ta oltin medal, 1 ta bronza medal bilan keldik. Milliy kurashni Afrika o'yinlariga kiritilishini qanday baholaysiz? Endi bu biz uchun baxt bu. O'zbekiston uchun bayram bu. Endi Afrika o'yinlari kiritilib, mana shunday katta davlat, mana katta qit'aning bitta qit'ada bo'lyapti. Olimpiadaga yarim qadam qoldi degani bu. Olimpiadaga xudo xohlasa, mana shu yana bitta qit'ani mana shunday kelishuv ishlari hali ketyapti. Mana shular Yevropa qit'asi mana shunday bo'ladigan bo'lsa, olimpiada dastur o'yinlaridan o'rin oladi degan umiddamiz. Ta'kidlash lozimki, prezidentimizning kurash milliy sport turini rivojlantirish va uning xalqaro nufuzini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori milliy kurash sport turining istiqbolini belgilab berdi. Qaror asosida belgilab berilgan ustuvor vazifalar o'zbek kurashini yanada rivojlantirishga dasturul amal bo'lib xizmat qilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, Surxondaryo viloyatida milliy sportimizni rivojlantirish maqsadida amalga oshirilayotgan tizimli ishlar vohada kurashni ommalashtirib, xalqaro musobaqalar g'oliblarini tayyorlashga munosib xizmat qiladi.